Assalomu alaykum. Gul ishqibozlari, mana Jahon bozorida joyimiz. Mana kelaverasizlar. Payshanba, yakshanba soat 7 dan kech payt 7 gacha, Xudo xolasa. Joyimiz mana shu burchakda. Mana shu tuvaychilarni ro'parasida mana. Bemalol payshanba, yakshanba kelaverasizlar, Xudo xolasa. Gullarimiz mana. 140 ming so'm opa. Kichkinalari 70 mingdan. Bularimiz 60 mingdan qilib beramiz. Mana kelaverasizlar. Bundan ham keng assortimentlarimiz bor, joyimiz kichkinaligi uchun. Yer gullarimiz ham bor mana. Xudo xolasa kelaverasizlar mana. Jahon bozoriga kirishdan tuvaydi ro'parasi.